Assalomu alaykum hammaga do'stlar, sizlar bilan bugungi videoda Wizard. Bugungi video ya video boshlanibdi. Assalomu alaykum yana hamma. Короче, qisqasi do'stlar, bugungi videoda sizlar bilan tekst joyida qanday qilib modlarsiz, qandaydir setlarsiz ko'rsataman. Tekst joy paydo qilib, u yerda o'zingiz shaharingizni qurasiz, hamma narsani qurasiz. Minecraft kiramiz, play, new Advanced degan joyga kiramizda, mana Infinite Old Flat degan joyda flat ustuna bitta bosib qo'yasizlar. Old bilan Infinite degan joy ko'k bo'lib qolishi kerak. Mana flat degan joy edi. Berang. Undan keyin bitta Creative World bosasizlar. Bismillah deb qarasanglar, в общем, bu yerda umuman qishloq ham yo'q. Faqat hayvonlar, narsalar spawn bo'laveradi. Cheksiz. Ketaverasizlar, cheksiz bu. Shunaqa gaplar. Videomiz agar yoqqan yo foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar.